письменними. Шохид. Шохидам. Чиройли есім екен. Қайырды ешейсізлер. Сен фақат Ойжаның білен геплешесам мы? Біз білен геплешмейсам мы? Көніңізге оғыр олмайын. Қызым қатты өз онасы біленім геплешмейді. Неге? Шохида! Шом түшіпті қызым. Сен үйге бар, мен тезді қозыларыны қайдан бараман. Шохида қаны. Халиям үйге келмеді ма? Келмеді. Шохида! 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 Рауф! Рауф! Шохида топылды! Рауф, ана қызың! И худойым, ей! Шошма! Мақыламыз! Шошылма! Шохиданы дехлиге. Низомуддин авлиёнинг зиёратгоҳига олиб боринглар деб неча марта айтганман-а? У ерда соқовларим тилга кирди. Мен ҳам 5 йил гапирмаганман, мени ҳам ўша ерга олиб боришган. Кейин тилга кирганмисиз? Нима, гапириб кўрсатайми? Ҳамма дехли Ҳиндистон-ку. Нима бўпти? Америкада эмас-ку? Ota, Hindistonga borgandan ko'ra Amerikaga borish osonroq-ku. Ko'p yillar muqaddam biz bitta mamlakat bo'lganmiz. Men 5 yil harbiy xizmatda bo'lganimni unutdingizmi? Hindlar menga viza berishmaydi. Qizimni Dehliga o'zim olib boraman. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Qizim tilga kirishi shart. Maktabga ham borish kerak. Buning uchun men hamma narsaga tayyorman. Men bir qarorga keldim. Шохиданы өзім дехлиге алып барамын. Етеді, рахмат. Яхшы барайын. Қолин. Йолингиз бехатар болсин. Шохида кем? Oh,
خدایم سویگن بندلرنین برانتسن خم ناامید قیتر مید. من کورسن پاکستان گه قید گونه چه قزی این بلبلی گویانین اوزه بولده قویده. اید که نیز کسن. انشالله. نیگه پویزدین یورمه یپده های بالم. خواترلم من یانه جان. یولده تامرلش ایشلاری که تیتکنه کن. تیزده توگت شده که یول انگیزگی که تویرسیز. اونگه چه دم آبترین. هبوب تونده براز مزغوالی شاهدة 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 نما بولده قزم نتوبال ما يبمن Стоп, краны басы!
Hindlar qizingizni ko'rishmaganini aytishyapti. Ammo ertalab uni izlab ko'rishar ekan. Janob, iltimos, gapimni eshiting. Yayo borsam 5 daqiqada yetib olaman. Iltimos, borishimga ruxsat bering. Ha, 5 daqiqalik yo'l, ammo chegaraning tomoni boshqa mamlakat. Boshqa mamlakat bo'lsa nima bo'pti? Men qizimni topishim kerak. Singlim, tushuning. Yana chegarani kesib o'tish uchun qaytadan viza olishingiz kerak bo'ladi. Sabr qiling, qizingiz albatta topiladi. Qanday qilib topiladi? O'zingiz tushunmayapsiz. Meni qizim Soqov. Begona mamlakatda bir o'zi qoldi. Sizdan baribir foyda yo'q. Qizimni o'zim izlab topaman. Hoy, uni to'xtatinglar. Uni to'xtating dedim. Shohida! Hammasi yaxshi bo'ladi. Qizimizni Parvardigorning o'zi panohida asrasin. Qizim, tinchlan. Yaratgan egam Hindistonda nabiragramga g'amxo'rlik qiladigan bir yaxshi odamni allaqachon topib qo'ygan. Xotir olma. Tangrimizga sharaflar bo'lsin. Xonimonga sharaflar bo'lsin. Senga sharaflar bo'lsin. Xonimonga sharaflar bo'lsin. Birodar, selfi degani nima o'zi? O'z-o'zimizni suratga olsak, ana shu selfi bo'ladi-da. Hozir siz qahramonlar raqsiga tushdingiz-a? Ha, bu menga juda ham yoqadi. Tushunarli. Hoy, birodar, qizaloqqa bitta paratxa keltirgan. Xo'p bo'ladi. U ikkita deyapti-ku. Sening isming bormi? Zita, Gita, Paya, Puja. U kariga o'xshaydi. Qiziqmasan, paratxa so'raganimni eshitdi-ku. Ha, to'g'ri aytasiz. Undan so'rab ko'raman. Isming nima? Isming nima? Tushunmadi shekilli. Tushunmaydi-da. Sanskritda yozibsan-ku. U bo'lsa 5 yoshda. To'y kuningizga ber. Hoy. Nega yana ortimdan ergashib kelyapsan? Ha, ya.
ma ol. Ota-onangni yo'qotib qo'yding shekilli, ya? Biror narsa desang-chi. Opa, qayoqqa qaramay ishkala. Endi sen bajrangi og'ani himoyasi ostidasan. Bu eng sehrli ibodatxona. Ehtimol ota-onang ham seni izlab sarson bo'lishayotgandir. Ular shu yerga kelishadi. Faqat sen shu yerdan qimirlama, xo'pmi? Menga qara qisaloq. Mana bunday. Ha, to'g'ri. Men esa tez orada qaytib kelaman. Ha, menga qara. Agar men sal kechiksam, ana bu olmani yegin. Och o'tirma, xo'pmi? Qani, tezroq qimirlanglar. Tezroq. Chetga chiqinglar. Avtobusni to'xtating. To'xtating. Hoy, tezroq qimirlanglar dedim. Qani? Yo'q, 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 aslo. Bolani bu yerda qoldira olmaysan. Nega qoldira olmayman? Ota-onasi ariza yozgani kelganda shu yerga kelishadi-ku. Agar kelishmasa nima bo'ladi? Kelishmasami? Qanaqasiga kelishmaydi? Nega kelishmaydi? Uning yuziga bir qarang-a. Ajoyib qizaloq ekan, ammo baribir uni qoldira olmaysan. Nega qoldira olmayman? Uni yuziga bir qara. Endi esa ularni yuziga qara. Ularni bari ashaddiy o'g'irlar, piyonastalar, giyohvandlar. Boz ustiga, bu yer yetimxona emas, politsiya mahkamasi. Endi bunday qil. Ismi sharifingni, manzilingni, telefon raqamlaringni yozib qo'y. Agar bu qiz haqida biror narsani bilib olsam, shaxsan o'zim qo'ng'iroq qilaman. Ungachachi? Ungachami? Xonumonga sharaflar bo'lsin. Sharaflar bo'lsin. Seni uying bu yerda emasmi? Unda qayerda? Axir uying bo'lishi kerak-ku. Bo'lmasa bunday qilamiz. Men shaharlarni nomini aytaman. Agar seni uying ularni birontasida bo'lsa, sen qo'lingni ko'tarasan va boshingni silkitasan. Qani? Ko'rsatchi, to'g'ri, bo'pti. Xo'p. Dehli. Merat. Faridobod. Gvalior. Jansi, Patiala, Amritsar, Jodhpur, Jaipur, Blondpur, Shimba, Ambala, Baroda. Ambor. Taharadun emasmi? Pratapgarh. Ha, Pratapgarh. Sen Pratapgarhdanmisan? Ha. Men ham. Rostana? Ha, ont ichaman. Silibatek bilan qo'shniman. Yo'q, u meni qolavatcham. Biz deyarli qarindosh ekanmiz-ku, ha? Hozir Dehlida yashayman. Nega Dehlidasiz? Ishlayapsizmi yo qizlarni o'rayapsizmi? Buning tarixi uzun, inam. Unda aytib bera qoling. Baribir boshqa avtobusga o'tib keta olmaymiz-ku. Ayting, og'a, aytib bera qoling, iltimos. O'zing-ku gapirmaysan, hech bo'lmasa men haqimda eshitarsan-a? Men Pavanman, Pavan Kuman Chaturvediyaman. Ammo hamma meni erkalatib Bajrangi deb ataydi. Sen ham shu ism bilan aytmoqchi. Necha yoshdasan o'zi? 6-dami? Gapira boshlaganingda meni amaka deb chaqirgan, xo'pmi? Shunday desang to'g'ri bo'ladi. Meni dadam Divakar Chaturvedi, Pratargaxdagi maktab direktori. Ismi qanday bo'lsa, ish ham shunday bo'ladi. Dadam 4 ta maktabni nazorat qilardilar. Ammo men uchun karra jadvalni yodlashdan ortiq azob yo'q edi. 4 karra, 8. 20, yo'q, 20, 20, 20, 8, 30, 27. Oy, dada. Dadam qanchalik uringani sari men shunchalik no'noq bo'lib borardim. Barakalla, qani, boshla. Qamirla. Kurash ham tushganmisiz? Buni qara-ya. Kurashda ham ishim yurishmagan. Qani, uni bo'ynidan ushla. Barakalla, kulma. Pavan.
Bola qol. Shunchalar o'sar bo'ladim bola degan. Sen odam bo'lmaysan. Kurash tushayotganda qitig'im kelsa nima ham qila olardim? Chaturvedi jiga ko'rsatilayotgan izzat-hurmat unga yetarli emasdi. Uning otasi Pratargab sohib bo'lgan. Men na matematikada na kurashda o'zimni ko'rsata olmasdim. Na siyosatda. Dadamning hech bir ishiga qiziqmasdim. Shuning uchun ham dadam menga laqab to'qidilar. Qanday laqab? Nol. Ha, tinchlikmi? Imtihondan o'ta olmadim. 10-chi sinfga yetib borishim uchun 20 yil kerak bo'ldi. 10-chi sinfning bitiruv imtihonlaridan 10 marta quladim. Oxir oqibatda dadam menga e'tibor bermay qo'ydilar. Nima gap? Dada, men imtihondan topshirdingmi? Yo'q. Mana, o'ta olmadim. Dada, imtihondan o'ta olmadim. Topshira olmadim. O'ta olmadim. Dada, men Do'stlarim menga mug'ombirlik qilib imtihondan o'tib ketishni maslahat berishardi, ammo men bajram baliga sodiq edim. Yiqilsam yiqilaman, ammo aldamayman derdim. 11-chi marta baholarimni ko'tarib, dadamning oldiga keldim. Kelaver, kelaver. Xo'sh, nima bo'ldi? Xo'sh, omadsizlik rekordini o'rnatdingmi? Ha? Dada, 10 marta imtihondan yiqilgan ekansan, meni sharmanda qilib 11-chi marta borishni nima kerak bor-da? Nega bunday qilding, o'g'lim? Seni to'nki ekanligini tushunib yetdim. Buning ustiga, ovsarsan ham, sen nolsan. Nol. Bilib qo'y. Gapimni eshitsangiz-chi. Yana nimani eshitay? Nimani? Yana gapirasan, ha? 10 marta qulading. 11-chi martasida men quladim. Dada, gapimni eshiting. Yana gapiradigan gaping bormi? Agar meni hurmat qilsang, bir yaxshilik qil. Bu yerdan qorayni o'chir. Bor, dehliga ket. Eshitishimcha u yerda to'nkalar tanqis emish. U yerda do'stim bor. Dayananji, o'sha senga ish topib beradi. Bor. Dada, men imtihondan o'tdim. Xo'p, zo'r bo'pti-ku. Otangiz nima dedi? Chaturvedi hayratga tushgandir, ha? Dadam hayratga tushishini bilgandim, ammo bu darajaga yetar deb o'ylamagandim. Afsus. Nima bo'ldi o'zi? Dada, men Dehliga ketyapman. Dadamning so'nggi tilagini amalga oshirish uchun men Dehliga ketdim. Dayanan jin oldiga. Birodar, menda 5 rupiya yo'q. Mana u 10 rupiyadan 5 rupiyani olib, qolganini ana u xonimga bering. Xonim, unga sharaflar bo'lsin. Sizga 10 rupiya berishim uchun 5 rupiyangiz bormi? Yo'q. Unda nima qilamiz? Kechqisi yo'q. O'zingizga qolaqolsin. Qanday qilib olaman? 10 rupiyadan 5 ta sizniki-ku. Unda bering. Bera olmayman, chunki 5 rupiya meniki. Bo'pti aka. Unda o'zingizga olib qolavering. Qanday qilib olaman? 5 ta sizniki-ku. Unda bering. 5 tasi meniki. Singlim. Hoy, singlim. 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 To'xtang. Nima deysiz? Pulingizni olib keting. Menga 5 rupiya kerak emas. Mana, ola qoling. Unda bering. Hammasini olmoqchimisiz? Yarmi meniki-ku. Bilasizmi nima? Borib ana bu suv sotuvchidan pulni maydalab keling. Bora qoling. Birodar, 10 rupiyani maydalab bera olasizmi? Ha, ushlang. Rahmat. Qana, qattiqroq ushla. Tort, uni yerga qulat. Qimirlasang-chi. Anqayib turma. Ushla uni. Yerga yiqit. Bo'la qol. Ushla dedim. Barakalla. Bo'la qol. Qani. Qattiqroq saq. Mahkam. Juda yaxshi. Hoy, janob. Uning qo'llarini oching. Qo'lini. Ha? Qo'lini, ha? Barakalla. Endi unga og'irligingizni tashlang. Qulating.
Qo'llarni ushlang, qo'llarni ushlang. Endi burang. Yaxshi. Bo'ynini ushlang. Bo'ynini. Kuchliroq. Chalqancha ag'daring. Ag'daring. Ana. Xonimonga sharaflar bo'lsin. Sizmisiz? Uyimgacha keldingizmi? Meni ta'qib qilyapsizmi? Yo'q, singlim, men. Nima men? Axir bu lift kerak emas dedim-ku. Uni taniysanmi? Avtobusda birga kelganmiz. Bu yaramas meni izimda uyimgacha yetib kepti. Men yaramas odam emasman, sizni ta'qib qilganim yo'q. Protargarfdan keldim, Dayan Anji bilan ko'rishmoqchi edim. O'zing kimsan? Pavan Chaturvediyaman, direktor Chaturvediyaning o'g'liman. Chaturvediyaning o'g'limisan? Ha, bajrangiman. Shunaqami? Uni yerga qo'yinglar. Oling. Rahmat. Tortinmang, issiqligida yeb oling. Bu meni tansiq taomim. Paratxo uchun kartoshka pishirganimda unga tuz solaman. Shuning uchun ham juda mazali bo'ladi. Tortinmang, yeyavering. Oling, o'g'lim. Bu yerda kimdir go'sht pishiryaptimi? Qo'shnilarimiz pishirishyapti, ular musulmonlar. Ertalabdan ovqat pishirishyapti. Men uyimdagilarga tushuntirib qo'yganman. Bu uyga o'zga dinga mansub odamlar oyoq bosmaydi. Tushunarlimi? Haligi, kechirasiz o'g'lim, o'zingiz kim bo'lib ishlaysiz? Dehliga ish qidirib keldim. Hoy, seni maktabingda unga ish topilmasmikan, ha? Siz hammi? Nima? Hali ham maktabda o'qiyapsizmi? O'qimayman, dars beraman. Ertaga ertalab Raskiya bilan birga uni maktabiga bor. U yerda biron-bir ish topilib qolar. Xo'p. Bajram Baliga sharaflar bo'lsin. Bu yerda maymun juda ham ko'p. Kun bo'yi ularga ta'zim bajo keltirmoqchimisiz? Buni oling. Tunda o'rningiz yoniga qo'yib qo'ying. Bu yerda maymunlardan tashqari jinlar ham juda ko'p. Shoshmang. Qo'lingizni bering. Tushunmadim. Qo'rqmang. Qo'lingizni uzating. Qana? 1 2 3 4 5. 5 ta. Aytmoqchi. Meni singlim deb chaqirmang. Ismim Rasika. Xayrli tong. Xonimonga sharaflar bo'lsin. Xonimonga sharaflar bo'lsin. Ma'bud xonimon dushmanlarni mag'lub et. दिल को सुकून चाहिए पूरी एक आरज़ू चाहिए जैसे पहले कभी कुछ भी चाहा नहीं वैसे क्यों चाहिए दिल को तेरी मौजूदगी का tu chahiye har martaba tu chahiye jitni dafa zid ho meri utni dafa tu chahiye na tere siva chahiye har safar mein mujhe tu hi rehnuma chahiye jeene ko bas mujhe tu hi mehrwa chahiye ho seene mein agar tu dard hai na
کوئی دوا چاہیے تو لہو کی طرح رگوں میں روا چاہیے انجام جو چاہے میرا آغاز یوں چاہیے تو چاہیے تو چاہیے شام و صبح تو چاہیے تو چاہیے تو چاہیے ہر مرتبہ تو چاہیے جتنی دفعہ ضد ہو میری اتنی دفعہ Ken, nima bo'ldi? Kunlarning birida Trivadji o'g'li Prashit bilan birga kelishdi. Marhabo Trivadji, xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Salom. Marhabo, kiraveringlar, qani o'tiringlar. Prashit o'g'lim, o'tira qol. Tavan o'g'lim, Rasikani bu yoqqa chaqir. Xo'p bo'ladi. Rasikaji. Rasikaji. Yigitning oilasi kelishdi. Pavan, agar Bajang Bali oldingizga kelsa, unda nimani so'ragan bo'lardingiz? Men nimani so'rashimni bilishni xohlaysizmi? Qo'lingizni uzatingchi. Menga ishonmaysizmi? Qizing qayerda qoldi-ya? Hozir keladi. Qizim tortinyapti shekilli. Dadajon, siz doim har bir qiz o'z otasining soyasida bo'lg'usi umr yo'ldoshini ko'radi derdingiz. Men sizning soyangizda Pavandan boshqa hech kimni ko'rganim yo'q. Rasika. Trivadiji, uzrimni qabul qiling. Bu nikohga rozi bo'la olmayman. Qizim buni xohlamayapti. Shuni vaqtliroq aytsangiz bo'lmasmidi? Tomosha uyushtirib bizni uyingizda taqqillashni nima keragi bor edi? Ketdik. Tezroq yuringlar. Yuring. Ketdik. Dada. Rasika bilan to'ying bo'lmaydi. Oldin unga munosib ekanligingni isbotla. Meni birinchi shartim bu uy. Uni halol ishlab topgan pulingga sotib olasan. Senga 6 oy muhlat beraman. Aks holda bu shartni bajarishga qodir bo'lgan boshqa yigitni topaman. Ayab o'tirmayman. O'g'lim, uzr. Ilgariroq so'rash xayolimga kelmabdi. Necha yoshdasiz o'zi? Qoyilman sizga. Zo'r ish qipsiz-u, o'zi ham. Qoyil, yashang. Ha. Qoyil qoldim. 2-3 oydan keyin yangi uy sotib olaman. Ha. Albatta sotib olasiz-da. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bardam bo'ling. O'zingizni qo'lga oling. Kambar. Khanna. Kangan. Agra. Xonimonga sharaflar bo'lsin. Thank you.
U gapirmasa Barahmanning qizi ekanligini qayerdan bilding? U oqbada. Barahman qizi ekanligi aniq. U biznikida qancha vaqt yashaydi? Ota-onasi topilgunga qadar. Ular qachon topilar ekan? Xonimon izn bergan paytda. Biron marta samolyotda uchganmisan? Men bir marta uchganman. Samolyotda nima deyishlarini bilasanmi? Favqulodda vaziyatlarda oldin o'zingiz kislorodli niqobni taqing. Ana shundan keyin boshqalarga yordam bering, deyiladi. Qachongacha xayr ehsonlar bilan shug'ullanmoqchisan? Onda-sonda bo'lsa ham o'z hayotingni o'yla. Tuzuqroq ishga joylash. Yaxshi uy sotib ol. Agar bunga qodir bo'lmasang, ochig'ini aytib qo'ya qol. Na o'zingni, na Rasikani vaqti behuda o'tmasin. Tushunarlimi? Yoshli qizga to'g'ri keladimi? Ha. Unda o'ray bering. Aytmoqchi bovan, agar qizchani ota-onasi topilmasa, to'ydan keyin biz bilan yashaydimi? Nega topilmas ekan? Agar ota-onasi yo'q bo'lsa. Hammani ham ota-onasi bo'ladi. Yetimlarniki bo'lmaydi. Sevimli o'yinching kim? Tonimi? Virat Tonimi? Yovimi? Shikart xabarmi? Sivakmi? Men 5 ta o'yinchini hammasini aytdim. Kriketni tushunmas ekansan-da. Muni yetim emas. Agar shunday bo'lganida Bajrang Bali menga buni aytgan bo'lardi. Pavan. Qachon Bajrang Bali uni ota-onasi borligini ayta qoldi? Muni! Muniga nima bo'ldi? Tinchlikmi? Muniga nima bo'ldi? Qani u? O'g'lim. Bilmadim. Uni uydan topolmayapmiz. Nega? Biz yaqindagina birga ovqatlandik. Keyin u to'satdan yo'qolib qoldi. Qayoqqa g'oyib bo'lganini bilmay qoldim. Akajon, u tomda yo'q ekan. Shunsa yetmay turdi. Muni! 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 Pavan! Pavan! Baratog'a, Muklaya, Makni, Gadaya, Tava, Tanduri, Massava, Kalxapurcha, Avg'oncha, Kashmircha, Haydarobodcha, Qovurilgan guruchli tovoq, Ugrali, Manjurcha, Dimlangan tovoq, Toqli, Topchalar, Chicken korma, Achari, Chutxari. Birodar. Tovuq kabob, Qovurilgan. Birodar, shu qizchaga eng yaxshi taomlaringizdan keltiring. Xo'p bo'ladi. Badani sutdek oppoq. Shunga uni Barahman qizi deb o'ylovdim. Balki u kshatriylardandir. Ular ham oqbadan bo'lib go'sht yeyishadi-ku. To'g'ri, u kshatri. Nega u yig'layapti?
भूख लगी जोरों की भूख लगी। मुर्गे की बांग हमें कोयल की भूख लगी। चांदनी चौधरी ढाबा रात दिन यहाँ शोर शराबा। चौक चांदनी चौधरी ढाबा रात दिन यहाँ शोर शराबा। आधा है नॉन वेज और वेज है आधा, स्पष्ट कीजिए क्या है इरादा। चाहिए नान या रोटी, चाहिए रान या बोटी, मंगा लो राम कसम कष्ट हो जाए। थोड़ी बिरयानी बुखारी, थोड़ी बिर नल्ली निहारी, ले आओ आज धर्म भ्रष्ट हो जाए। देख किचन से आवाज चिकन कुकड़ू को, तेरी भूख का इलाज चिकन कुकड़ू को, यही कहता है आज चिकन कुकड़ू को, खाली पेट का इलाज चिकन कुकड़ू को। देख किचन से आवाज चिकन कुकड़ू को, तेरी भूख का इलाज चिकन। बंदी अयोध्या मुरादाबाद जुम्बुतेले असोत्सु केल कल कızım bilek zularını körgen kel kal kel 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 ala kal hay bilek zularını tashlab ket hey birodar bilek zug uchun pul bermaysizmi qani munni yo'q birodar ular bizga kerakmas kechiring bolada tushunmagani hech qisi yo'q o'g'irlik juda ham yomon ish yura Bajrang Balidan kechirim so'raymiz. Bajrang Bali bilasizmi? Bajrang Bali. Kecha biz Munnini deb no vegetariancha oshxonaga bordik. Ammo ont ichaman, men hech narsani og'zimga olmadim. Munni yedi. Munni, kechirim so'ra. Bizni kechiring. Bilasiz-ku, Munnining ko'ngliga qaramasam bo'lmaydi. Nimayam qilardik. Bajrang Bali, siz menga Munni barahman qizi emas, kshatriylardan ekanligini bildirdingiz. To'g'rimi, Munni? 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 Sen Munni? Hay, Munni. Hay. Munni. Bu nimasi? Axir Bajrang Bali, Munnini af eting. U savodsiz qizaloq, ibodatxona masjiddan ajrata olmaydi. Kiravering, birodar. Munni? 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 Ehtiyot bo'ling, birodar. Tinchlim. Munni u. Nima bo'ldi? U. Munni qani? Haliga. Nima u? Masjidga kirib ketdi. Munni? Kecha kechqurun tovuq yeganini ko'rding-ku. Bugun esa ichkarida u ro'mol o'radida nimalarnidir o'qidi. Ammo o'zi qani?
Dadangga nima deymiz? Pavan Munni qayerda deyapman? U bizni aldadi. U aldadimi? U 6 yoshli qizaloq-ku. Uyidan, ota-onasidan uzoqdagi bola. Bechora gapirishni ham bilmaydi. Dadangga nima deymiz? U bizni dinimizdan emas. Pavan tentay bo'lmang. Sizni nega sevishimni hech o'ylab ko'rganmisiz? Chunki sizning yuragingiz toza. Kasta va dinlarga bo'linishlarning bari bo'lmag'ur narsa. Bema'ni narsalarga vaqtingizni sarflamang. Menku bu haqda dadamga gapira olmayman, ammo siz buni qila olasiz-ku. Bo'pti, ketdik. Munni yolg'iz qolmasin. Munni qani? Munni? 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 Pokistonga g'alaba uchun yana 10 daqiqa kerak. Ha, u zarba berdi. Va endi to'pcha havoda uchib ketyapti. Juda yaxshi. Qoyal. U tutdi. U to'pni tutdi. Munni qarsak chalsang-chi? Zo'r yigitlarda o'zi ham. Dadang Munni ikkovimizni uydan haydab chiqaradi. Haqiqatni bilganlarda haydaydilar. Tushunmadim. Buni dadamga kim aytardi? Men aytaman. Haydiyapsanmi? Pokiston harakatga tushdi. Juda yaxshi. Obbo, Afridi o'yinga tushdi. Kerak yo'q. Voy yaramasi. Mahabharatni o'qiganmisan? Juda bo'lmasa televizorda ko'rganing aniq. Tangri Krishna, Arjunga nima degani esingdami? Nima degandi? Eng muhimi yurak toza bo'lsin. Sen desa aynan shunaqa. Endi seni vazifang Munnini uyiga olib borish. Kim nima desa deyavermaydimi? Afridi to'pni zarb bilan urdi. Ana, to'pcha uchib kelyapti. Balki u g'alaba keltirar. Eh, afsus. To'p maydon chekkasiga chiqib ketdi. Voy Munni, dushmanlarimizga qarsak chalma. Ovozingni o'chirsang-chi, buncha ko'p gapirasan-a? Yana to'p maydondan chiqib ketdi. Va Pokiston hisobiga ochko qo'shildi. Munni, nima qilyapsan? Bu dushmanlarimizni jamoasi-ku. Unga nima bo'ldi? Uni sira ham tushunmay qoldim. Munni nima qilyapti? Munni. Munni. Nega bu qiz raqs tushyapti o'zi, a? Munni, senga nima bo'ldi? Bu qiz nima qilyapti o'zi? Munni. Boks, tomma. Uni uyimga olib kelganingda Barahman qizi degandingku. Odamlarga yordam beruvchi qancha saxovat peshvolari bor. Ular bu qizni o'zinikiga olib ketishsa bo'lmasmidi? A, nega jimsan? Dadajon, men aybdor emasman. Qizchani o'zi ortimdan ergashib keldi. Ertaga ertalab uni Pokiston elchixonasiga olib bor. Dada. Uning vatandoshlari mening ham yurtlarimni o'ldirishgan. Zarracha ham shafqat qilishmagan. Dada, Munnini bunga nima deysan? Bilaman. Ammo u o'shalarni yurtidan. Men toshbag'ir emasman, ammo uni uyimda boshqa ko'rishni istamayman. Uni vataniga jo'natish uchun kerakli narsalarni tayyorlab qo'yinglar. Zudlik bilan. Tushunarlimi? Tezroq. Pokiston, ko'zingni och. Pokiston, ko'zingni och. Pokiston, ko'zingni och. Pokiston, hoshmi?
Kimni gala? Hujjatlar, viza va pasport. Mamlakatingizga bormoqchi emasman. Mana bu qizchani qoldirib ketish uchun keldim. U pokistonlik. Uni uyiga jo'nating. Qizim isming nima? U gapira olmaydi. U soqov. Pasporti qani? Men qayerdan bilay? Unda pokistonlik ekanligini qanday bildingiz? Kecha Pokiston o'yinda yutganida u televizor oldida raqs tushdi. Hatto televizordagi bayrog'ingizni o'pdi ham. Ha, bayroqni o'psa pokistonlik bo'lib qolaveradimi? Uni qayerdan taniysiz? Uni Guruh Kishtari bayramida topib oldim. U yerda nima qilayotgan ekan? Nima qilayotganini men qayerdan bilay? Bo'pti, unda vaqtimni olmang. Pasporti bo'lmasa men yordam bera olmayman. Bu qizcha pokistonlik deyapman, uni uyiga jo'nating. Nimani so'rayotganingizni o'zingiz tushunyapsizmi? Keting, navbatdagi odamlar. Men ketaman, ammo qizchani tashlab ketaman. Oxirgi marta ogohlantiryapman, agar o'zingiz ketmasangiz qo'riqchilarni chaqiraman, bilib qo'ying. Men esa odamlarni chaqiraman, ular sizni Hindistondan uloqtirib tashlashadi. Birodar, nimalar deyapsiz? Men hindman-ku. Shunchaki elchixonada ishlayman, soqchilar. Qani, soqchilar. Ularni chiqarib yuboring. Kimsalar elchixonaga hujum qilishdi. Elchixonadan 14 kishi jabrlandi. Komissar Abdulbashir rasmiy bayonotnomasida elchixonaning xavfsizligini oshirish va vaziyatni iziga tushirish maqsadida Pokistonga chiqishlar va vizalar berilishi bir oyga to'xtatilishini ma'lum qildi. Hozircha bor ma'lumotlar shu. Qoyil bajrang o'g'lim, barakalla. Men qizaloqni uyiga jo'natishni so'ragandim. Sen bo'lsa elchixonani yopib qo'yibsan-ku. Demak, Muni biz bilan yana bir oy yashar ekanda. Ha, juda ham omadimiz kelibdi-da. Gogin aytishicha, uni idorasi yonidagi eski ko'chada sayyohlik agentligi joylashgan ekan. U hammasini tashkillashtiradi. Yo'q ukam, biz Pokiston pasportlarini qilmaymiz. Nega qilmaysizlar? Chunki odamlar bu yerga Amerika, Kanada, Britaniya, Germaniya, hatto Yaponiya pasportlari bilan kelishadi. Ana shuning uchun qila olmaymiz. Muni pokistonlik, u Germaniyada nima qiladi? Bu ko'rinib turibdi. Kechirasan ukam, Pokiston pasportini qilib bera olmayman. Juda qiziq. Bo'pti, Muni, yura qol. Hay do'stim. Men pasportsiz sayohat uyushtirib berishim mumkin. Tushunmadim. Men chegaradan kesib o'tishga yordam beradigan ba'zi odamlarni taniyman. Rostana? Ha, ulardan iltimos qilib ko'raman. Mayli. Gaplashib bering. Shu bolani deb o'zimga ko'p muammolarni orttirdim. Bo'pti. Kechqurun gaplashaman, ammo haligi 150 ming bo'ladi. 150? Ha. 4 4 4 5 5 5 5 5 5 5 25 26 27 29 5 5 25. Xo'sh. Nima bu, Rasikaji? Bankdagi pullarni oldim. Nima qilib qo'ydingiz? Axir bu pulga biz bilaman. Bu pulni uy olish uchun to'plaganmiz. Ammo hozir undan ham muhimroq ishlarimiz bor. Munini uyiga jo'natish. Yo'q, Rasikaji, uy sotib olmasak, otangiz sizni boshqa birovga uzatib yuboradi. O'zimni sodda bajrangima. Bu hayotda nafaqat dadam. Hatto bajrang balining o'zi kelganida ham meni sizga turmushga chiqishdan to'xtatib qola olmaydi. Bajrang Bali haqqi ont ichaman. Muni u yerda ota-onasini qanday topib oladi? Ularning agentlari hamma yerda bor. Ukaga ham xavotirlanmang. Ulardan sizga qo'ng'iroq qilishlarini so'rayman. Mana bu dadamni uy telefon raqamlari. Munini ota-onasini topishingiz bilanoq ulardan bu yerga qo'ng'iroq qilishlarini so'rang. Albatta. Bo'pti, bo'lmasa biz ketdik. Yura qol. Muni, nega yig'layapsan? Bu amaking seni Pokistonga, uyingga olib boradi. U seni oyingga olib boradi.
Yura qol, qizim. Muni, bu yer seni vataning emas. Sen bu yerda qola olmaysan, men esa u yoqqa bora olmayman. Yura qol. Sen kelganingdan beri hayotim izdan chiqib ketdi. Seni uyga qaytarish imkonini juda qiynalib topdim. Meni qo'yib yubor, iltimos qilaman, bora qol. Tezroq uyingga otlan, o'tinaman. Iltimos sendan, Muni. Manavi qancha turadi? 25 rupi. Birodar, qizaloq qani? Qanaqa qizaloq? Siz rikshada olib kelgan qizaloq. Ha, ichkarida. Hoy, azizim. Ramga sharaflar bo'lsin. Kichkina qizaloqni ko'rmadingizmi? Uni ismi Muni. Ha, iroqol. Men seniki bo'laman. Singlim, nimalar deyapsiz? Singlim? Muni. Singli uyinda qolgan, bildingmi? Muni. Hay, kirma. Muni. Muni. Kimsan? Uni haydab qizni olib kel. Oh!
Uka, o'tir, gaplashaylik. O'tir. Endi nima qilamiz? Munnini shaxsan o'zim uyiga olib boraman. Jin, gapini gapirmang, Pavan. Qizchaning na pasporti, na vizasi bor. Siz ham u yerda hech kimni tanimaysiz. Oyog'ing ostidadir dunyoning bor boyligi. Kimdadir bor qo'rquv, menda zarracha yo'qdir. Kimning tilida yashasa xonimon nomi, u og'riq va alamdan balandroq turar. Meni na pasportim, na vizam bor. Tanishim ham yo'q. Ammo Bajrang Bali kabi meni yuragimda ram yashaydi. Yuragida ram yashaydigan odamlar uchun to'siqni o'zi yo'q. Rasika ji. Shunday ekan, ramga sharaflar bo'lsin. Hoy, to'xta. Kimsizlar? O'zingiz kimsiz? Bu meni hududim. Gapirganimda bu meni hududim edi. Chegarani kesib o'tmoqchimisizlar? Tushingizni suvga ayting. Bu 25 ming turadi. Puling bo'lsa to'la, bo'lmasa tuyog'ingni shiqillat. Tushunarlimi? Yura qol, Munni. Hoy. Chegara ustunlariga elektr toki ulangan, ha? 400 voltli. Tekkan zahoting, qoning qurib qoladi. Shoshma. Buni ko'r. Mana shunday tasvirli pulni ko'rganmisan? Bu Pokistonning puli. Bu yerda Gandiyning puli o'tmaydi. Yura qol, Munni. Hoy, menga qara dedim. Kallang joyida emasga o'xshaydi. Shu yo'ldan borsang, 2 chaqirim yurmasingdan seni chegarachilar tutib olishadi. Bu yoqqa qara. Oldin seni otib tashlashadi-da, keyin arvohingdan kimligingni so'rashadi. Shunda kuningni ko'rasan. Hoy, gapni eshitsang-chi. Chegarani kesib o'tish shunchalik ham oson ish emas. Mening o'z usullarim bor, aloqalarim bor, ikki tomonlama ham. Yura qol, mashinaga chiq. Qizchaga achinganimdan aytayapman, bor yo'g'i 25 ming olaman. O'zi shuncha degandingku. Bitta odamga shuncha edi-da. Muni nega pul to'lash kerak? U axir o'zini uyiga ketyapti-ku. Uyigami? O'sha kuni Munnini uyiga olib borishim kerak degan qarorga keldim. Birodar, sen juda ham yaxshi odam ekanligingni bir qarashda yo'bilgandim.
Menga qara. Chegarani narigi tomonidan har 10 daqiqada pokistonlik askarlar tekshirib yurishadi. To'siq ostidan 4 tunnel qazilgan. 10 daqiqa ichida tunnelning narigi tomoniga o'ta olamiz. Biz narigi tomondagi qum tepalar orasida g'oyib bo'lishimiz kerak. Shundan keyin Pokistonda bo'lamiz, qo'yamiz. Kelishdiga? Aynan aytganimni qil. Oldin ruxsat olishimiz kerak. Nima? Nima olmoqchisan? Pokistonga kirish uchun pokistonlik askarlardan ruxsat olishimiz kerak. Hasil qilish uchun topgan joyingni qara-ya. Yursang-chi. Men xonimonga ishonaman, hech narsani yashirib qilmayman. Telbamisan nima balo? Bunaqada hammamizni otib tashlashadi-ku. Yura qol birodar, yur. Munni, Munni, biz ruxsat olmasak bo'lmaydi. Hoy, yaramas. Seni ko'rib oq, dumbil tentak ekanligingni tushungandim-a? Munni, unga tushuntirsang-chi, hammamiz tamom bo'lamiz. O'tinaman, yura qol. Bilganingni qilmaysanmi, Tonka? Munni, oldin ruxsat olishimiz kerak. Kimsan? Ramga sharaflar bo'lsin. Ramga sharaflar bo'lsin. Kimmisan? Ha, ammo Munni pokistonlik. Bechora ota-onasidan adashib qolibdi. Uni Pokistonga ota-onasini oldiga olib ketyapman. Janob, ilgari ham shunaqa bahonalarni eshitganmisiz? Unda nega qochib ketmadingiz? Men Tangri xonimonga e'tiqod qilaman. Hech narsani yashirib qilmayman. Sizdan ruxsat olish uchun to'xtadik. Bu Pokiston chegarasi. Ruxsatnoma kerak bo'lsa, nega viza olish uchun elchixonaga bormadingiz? Dehlidagi elchixonaga borgan edik, to'g'rimi Munni? Bordiga. Ammo ular bizni xuddi itdek haydab solishdi. Janob, to'g'risi. Bu yoqqa qanday o'tdingiz? Bizni Huali olib o'tdi. Huali? U ikkala tarafda ham aloqalari borligini aytdi. Safsata. To'siqdan qanday o'tdingiz? Emaklab, yer ostidan o'tdik. Tunneldan. Tunnel deysizmi? Qayerda u? Ular ustida turishibdi. Tekshirib ko'ringlar. Qani? Tezroq. Sir, u ayg'oq shekilli. Uni hibsga olaylikmi? Yo'q. Bunday qilasizlar. Ikkovini tunneldan kelgan tomoniga o'tkazib qo'yinglar, keyin o'tish joyiga qum to'ldiringlar. Yo'qol bu yerdan. Bo'lmasa otib tashlayman. Ket dedim. Ramga sharaflar bo'lsin. Ablah. Munni, sen qo'rqma. Menga hech narsa qilmaydi. Biz o'ynayapmiz. O'ynayapmizmi? Uringlar bu ablahni. To'xtanglar. Bolani qo'rqitmanglar. Iltimos. To'xtanglar. Bas qiling. Qanday qilib yana bu yoqqa o'tding? U yerda yana bitta tunnel bor. Bu tunnel haqida kim aytdi? Huali. Huali. Sir, men Tangri xonimonga Tom Munnini ota-onasiga topshirmagunimcha ortga qaytmasligim haqida ont ichganman. Ont ichishni ko'rsatib qo'yaman senga. Jam. Chetkot. Bilib qo'y. Agar pasporting yoki vizang bor bo'lganida senga ruxsat bermagan bo'lardim. Hozir esa ortingga qayt.
seni foydang uchun aytyapman. Bilib qo'y, yana qo'limga tushsang. Sir, chin so'zim, Moni ota-onasini topishi bilan men Hindistonga qaytib ketaman. Va'da beraman. Menga qara. Roparosa 10 daqiqadan keyin bu yerni tekshirgani kelaman. Shu 10 daqiqa ichida qayoqqa borishingni bilmayman. U yoqqa ketasanmi yoki bu yoqqami? Janob, ammo seni yana ko'rsam bu safar aniq otib tashlayman. Tushunarlimi? Qorangni ochar. Ana u yaramas quvali kimligini aniqlanglar. Tangri Ramga sharaflar bo'lsin. Janob, bu odam jinni shekilli. O'zing joningdan to'ygan bo'lsang, hech bo'lmasa mana bu go'dak haqida o'ylasang bo'lardi. Sir, agar biz ketishni xohlaganimizda siz qaytib kelmasingizdan oldin tundayoq ketgan bo'lardik, ammo men. Ha, bilamiz, bilamiz. Hech qachon aldamaslik haqida qasam ichgansiz. Tuzuqroq narsani o'ylab topsang-chi. Sizga ham va'da berishim mumkin. Munini uyiga olib borganim hamon Hindistonga qaytib ketaman. Siz faqat ruxsat bersangiz bo'lgani. Men senga ketgin degandim-ku, nega ketmading? Sir, bu ruxsatga kirmaydi. Bu yashirinib o'tish hisoblanadi. Janob, bu odamni tomi ketgan shekilli. Mayli. Boringlar. Janob, janob, janob. Sir, biz ketaveraylikmi? Ha, boringlar. Yura qol, Moni. Agar rostdan ham xonimonga e'tiqod qilsang, unda albatta qaytgin. Va'da beraman, sir. Tangri Ramga sharaflar bo'lsin. To'g'ri aytding. U telba shekilli. Hoy, birodar. Labbay. Vegetarianlar ovqati bormi? Nimani so'rayapsiz? Sabzavotlar, sabzavot. Qarang, bari sabzavot-ku. Qalampir, turp, pomidor, hatto otquloq ham solingan. Hammasi sabzavot-ku. Yo'q, faqat sabzavotlar bormi? Qizaloqni tobi qochdimi? Qizim, nima bo'ldi? O'zingiz kasalmisiz? Yo'q, siz kasalmisiz? Yo'q. Unda nega faqat sabzavot yemoqsiz? Ha, bo'lmasa bunday qilamiz. Uning ovqati qolsin, menikini olib keting. Menga choy va non keltirsangiz. Hoy, Bilol, agar nonlaring kechagidek sovuq qolgan bo'lsa, o'zingni ham muzga aylantirib qo'yaman. Tushundingmi? Tezroq ovqatingni yeb ketishimiz kerak. Qorning to'ydimi, Muni?
Mana ko'rasan, tez orada ota-onangni topamiz. To'xta! To'xta! Munni, ana u baqaloq nega bu yoqqa yugurib kelyapti? Qo'l kishanlarim qani? Qo'l kishan? Qanaqa qo'l kishan? Meni kamarimdan o'g'irlagan qo'l kishanlaring. Nega uni o'g'irlashim kerak o'zi? Uning sumkasini tintuv qilinglar. Ravi, qaranglar, qaranglar mana, qo'l kishanlar bor ekanmi? Ha? Sir yo'q ekan. Hech narsa yo'q. Yo'q, unda bunisini ko'r. Yosh bola qo'l kishanni nima qiladi? Ber Munni. Qizim beri qol. Bersang-chi. Mana qarang, qarang, tintib chiqing. Mana, hech narsa yo'q. Isming nima? Pavan. To'liq ismingcha. Pavan Kumar Chaturvedi. Odamlar meni erkalab bajrangi deb atashadi. Biz ham shunday deb ataymiz. Hindmisan? Ha. Pasportingni ko'rsat. Pasportim yo'q. Pasporting yo'qmi? Unda Pokistonga qanday o'tding? To'siqni ostidan o'tdim. To'siqni ostidanmi? Ha, ammo biz ruxsat oldik. Men zarracha ham yolg'ondan nafratlanaman. Men aldamayman, Tangri xonimonga e'tiqod qilaman. To'siqni ostidan mamlakatimizga o'tding-a? Kim bunday qiladi? Faqat josuslar. Men josus emasman, Munni esa. Munni pokistonlik. U pokistonlik. Nahotki. Pokistonlikmi? Nima bu? Qara-ya, pokistonligimish. Bo'pti. Unda men Sachin Tendulkarman. Ularni tuting, olib keting bu yaramasni. Qani, qochinglar, qochinglar. Bayramni nishonlash uchun Karachidan yuzlab odamlar tashrif buyurishdi. Mana ular. Ularni olmang iltimos. Birodar, o'ta qoling, bo'lmasa poyezd ketib qoladi. Bayramni nishonlash uchun Karachidan yuzlab odamlar tashrif buyurishdi. Ha, hoy, bir zum to'xtab tura olmaysizmi? Uka, bu yerdan qorayni o'chir. Bayramni nishonlash uchun Karachidan yuzlab odamlar bu yerga, tezroq o'ta qolsangizchi. Karachidan yuzlab odamlar bayramni nishonlash uchun bu yerga tashrif buyurishgan. Bu nimasi, singlim? Bu o'ting tezroq. Karachidan yuzlab odamlar bayramni nishonlash uchun bu yerga yig'ilishgan. Poyezd ketib qoladi dedim-ku, yo'qolinglar. Bu chant navab. Ha. Bu tentakni ko'ringa. Nega turibsan? Hoy, nima qilyapsan? Politsiyachilar kin josusini tutib olishdi. Josusni? Qayerda? Bilonni qahvaxonasida. Uni politsiya mahkamasiga olib ketishyapti. Ketdik, bu zo'r yangilik bo'ladi. Pavan qo'ng'iroq qildimi? Yo'q. Qo'ng'iroq qilib qolar. Munni bilan poyezdga chiqib olishgan bo'lsa kerak. Yetib borishi bilan qo'ng'iroq qilishni tayinlagandingku? Tayinladim. Balki unutgandir. Unda o'zing qo'ng'iroq qil. Janob Hamid, biz mahkamaga yetib keldik. Tezroq keling. Assalomu alaykum. Va alaykum. Siz nimani rejalashtirdingiz? Reja? Bizga ruxsat berishdi. Yo'q, vazifangiz haqida gapiring. Boshidan ayting, Pokistonga qanday kirdingiz? To'siq ostidan kirdim. Bu xavfli topshiriq uchun qancha pul oldingiz? Pul? Nega pul berishadi? Buni o'zim qildim. Qoyil, vatanparvar ekansiz-da. Nima? Sizlarni kim deb atashadi, vatanparvarmi? Yoki inqilobchi? Inqilobchi. Mayli, bu topshiriqda bolani vazifasi qanday bo'ladi? Bolani tasvirga oling. Munnini o'z sababi bor. Mayli, bo'pti, yo'qolinglar, ket. Tur. Oldindan ol. Tezroq bo'l. Tayyorman. Bizni shoshilinch yangiligimizda bitta hind josusi va uning 6 yoshli sherigi hozirgina Chavlada hibsga olinganini ko'rib turibsiz. Bola shunchalar mohirlik bilan tayyorlanganki, bir og'iz ham gapirmadi. Men Chant Navob tasvirchi Komil Yusuf bilanman. Chavladan qaynoq yangiliklar bilan. Yana bir marta olaymi? Yo, bo'ladi. 20 marta olish jonga tegdi. O'chir. Janob Hindiston sim kartasi. Aha. Nima gap? Telefon o'chiq. Sir, men zo'r intervyu oldim. Hind josusidan ont ichamanki, sizni kanalingiz Pokistondagi birinchi raqamli kanalga aylanadi. Chant, Navob qo'ng'iroq qilyapti, qandaydir hind josusidan intervyu olgani haqida gapiryapti. Safsatani qo'ysin, meni yo'q deb ayt. Janob hozir yo'qlar.
Obbo, chatoq ish bo'ldi-ku. Ha, mayli, hech qisi yo'q. Aytib qo'ying, kelganida qo'ng'iroq qilsin, ungacha lavhani tayyorlab turaman. Xo'pmi? Juda alo? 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 Pokistonga kelishdan maqsading nima? Buni aytdim-ku, Munini ota-onasiga topshirib ketmoqchiman. Agar aldayotgan bo'lsang, kallangni uzib olaman, ha? Men aldamayapman. Hoy, qayoqqa? Nima bo'ldi, Munni? Sen bu joyni bilasanmi? Uying o'sha yerdami? Bu Munnini uyi. Nimalar deyapsan? Uning uyi topildi, sir. Munnini uyi topildi. Bu qizcha kim? Seni isming nima? U gapira olmaydi. Gapira olmaydimi? Nega gapira olmaydi? Tili yo'qmi? Qani, ko'rsatchi? Ko'rsat. Og'zingni och. Bo'l, og'zingni och dedim. Och. Och. Ma'lumotlarga qaraganda, hin josusi puxta qo'riqlanmoqda. Keyin u to'g'ri Islomobodga olib ketiladi va albatta sud ixtiyoriga. Hoy, qayoqqa qishayapsan? Uni ko'ring. Tezroq yugur. Xo'p. Ketdik, ketdik, ketdik. Iye, kamera menda qoldi-yu, qanday tasvirga olasiz? Ana u, avtobus tomon yur. Tezroq yur. Tezroq. Bo'pti, to'xta. Bu josusni ortidan o'zim josuslik qilaman. Hoy, bunda tezroq boramiz-ku, qayoqqa ketyapsiz? Qo'rqma, biz qutuldik. Xavotir olma. Allo. Sir, men Chant Navobman. Biz Chavladamiz. Ana va hin josusi avtobusda ketyapti. Qaysi avtobusda? Men ketayotgan avtobusda. Oldimda o'tiribdi. Tezroq kelinglar. Hoy, ovsar, qaysi avtobusdasan? Valipurga ketayotgan avtobusdaman. Chiptangizni ko'rsating. Birodar, shu joyni bilasizmi o'zi? Bu qanday hazil yana? Ketayotgan joyingizni aniq ayting. Mana va qizaloq pokistonlik. U Hindistonga qanday borib qolganini bilmayman. Bir o'zi yuribdi. Ota-onasini yo'qotib qo'ygan shekilli. U gapira olmaydi, ammo mana va joylarni taniyapti. Shu joylardan ekanligiga ishonchim komil. Hindistondan keldingizmi? Ha. Hindistondan keldim. Qanday qilib? Chegaradagi to'siqni bilasizmi? Uning tagidan o'tdim, keyin ruxsat berishdi. Shu qizaloqni ota-onasini topish uchungina uzoq Hindistondan Pokistonga keldingizmi? A? Janob. Ha, nima bo'pti? Eh, boy elog'a, sizga o'xshagan odamlar yana 5-6 ta bo'lganida bormi? Mamlakatlarimiz orasidagi tinchlik sira buzilmasdi. Janob, men gapir, namuncha chaynalasan. U haliga qochib ketdi. Nima? Mana shu joyni birontangiz taniyapsizmi? Diqqat bilan qaranglar. Birodar. Yo'q. Ana u. Shu bo'lishi kerak. Hoy, qara. Ser, nima gap? Avtobusda jigarrang kiyimli erkak ketayotganda, yonida qizcha ham bor. Yo'q, ser, unaqasi yo'q. Yosh bolali erkakni hech kim ko'rmadimi? Yo'q. Xo'jayin, ana u navob aynan shu avtobusda aytgandi. Tush. Ser, o'sha qizcha suratni ko'rib imo qildi. Aftidan uyi o'sha yerda bo'lsa kerak. O'sha surat qani? Surat? Uni olib ketishibdi. Yo'ldagi barcha avtobuslarni tekshir, tez. Xo'p.
Do'stam, sen yoki juda ham mart yigitsan yoki o'ta ketgan ahmoqsan. Pokistonga bildirmay o'tishni o'zi bo'ladimi? Bu Munnining uyiga borishni yagona yo'li edi. Ha, to'g'ri, ammo ota-onasini qanday topasan? Xo'sh. Tangri xonimon menga yo'l ko'rsatadi. Hatto Pokistonda hammi? Bugun tunda bu yerda xavfsiz bo'lasizlar, ammo ertaga bu yerdan ketishingiz kerak. Yaxshi qolinglar. Rahmat. Bu qanday joy? Meni kechir, Tangri xonimon. Assalomu alaykum. O'g'lim tinchlikmi? Mazang yo'qmi deyman. Sal tashvishliroq ko'rinyapsan. Menga nima bo'pti? Men tuzukman. Nega bu yerda o'tiribsan? Yur, ichkariga kir. Shoshma-chi. Kecha nega darsga kelmading? Ha, shaytoni. Bo'pti, bora qol. Men hozir kiraman. Men ichkariga kira olmayman. Nega? Musulmon emasman. Ham bo'lama. Nima bo'pti? Bu joy hamma uchun ochiq, shuning uchun ham biz hech qachon masjid eshigini qulflamaymiz. Qani, kira qol. Yur, yur, o'z uyingdagidek his qil. Bolam, men sirayam tog'li joylarda bo'lmaganman, ammo masjidimda o'qiydigan bolalardan birortasi o'sha joylardan bo'lishi mumkin. Shoshmay tur, ulardan so'rab ko'raman. Hozir. Hoy, bolajonlar. Labbay ustoz. Qarang, mana bu suratni diqqat bilan ko'ringlar. Keyin u qayerda ekanligini aytinglar. To'g'ri javob bergan bola mukofot oladi. Katta mukofot bor. Aytinglar. Hoy, to'xta. Orqaroq yurchi. Ana u yigit Jan Navob bilan birgamidi? Hoy, bu yoqqa kel. Ha, u qochib ketyapti. Tutinglar uni. Tutinglar dedim. Ustoz, bu tog'lar Shvetsariyada. Agar bilmasang, unda gapirma. Men to'g'ri gapiryapman, bu Shvetsariya. Mana bu joyda inglizcha qilib Shvetsariya deb yozilgan. O, bomoni. Sen Shvetsariyalikmisan hali? Hay, to'xta, to'xta. Uni to'xtatinglar. Hay. To'xta. Oy, yaramas, to'xta. Hey, to'xta! To'xta dedim! Bunaqangi tog'lar Kashmirda bo'ladi. Kashmirdami? Hindistonga qaytamizmi hali? Yo'q, botam. Bizda uning kichkinagina qismi bor. Nimaning qismi? Kashmirni aytayapman. Qizim. To'xtanglar. Oldin qurolingizni mashinada qoldirib kelinglar. Janob Mavlono, bu yerda ikkita notanish kimsalarni ko'rmadingizmi? Xudoning uyida notanishlar bo'lmaydi, botam. O'sha notanish kimsalar xavfli bo'lishi mumkin. Ular hindistonlik josuslar. Bolalarim, nima menda atom bombasining formulasi bor deb o'ylayapsizlarmi? A?
اگر برار ناتنش کمسنو چرت سنگیز در رو خبر بیرین. خوب بولده. خوب. بیردن چک بیت چک قیان. ایندن مقل سک بولار کن جناب مولانا؟ بیت یول بار. باشم گیه نه نمه کویلانو سالماشسن اولیه خانمان مینه مسجد دوخلشکه مجبور قلشته ایاللر کیمنه کیدرشته هیچ بولمسه اولدرشلردن آلدن مون نینه آتانسنه تاپشم گیم کام بیر نمه؟ آبا پاکستانگه کتده مه؟ پاوان مون نینه پویزگه چقرب قیت گلده دیگندین که نگه او پاکستانگه کتده؟ پاسپورت و ویزانه قیرده آلده؟ او پاسپورت و ویزاسیز کتده پاسپورت و ویزاسیز ها؟ شنداقنه پاکستانگه جونه یو بارده مه؟ تینشلنین، حاضر مسیز قشب قلده پاکستانلیکلر اولرن نیکویگه سالشلرن تصاورم قلال میسن بس بیت ده خاطنمز نیپل آلمی ابمز که؟ انا او ملان گوریلر اکیت از نیپل ویروب دیه یولده پلیتسیه بولده دلدن یورو بوتینگلر ده خانیوالگه چیه توالینگلر مین رحمت سزگه سین قهرمانلر چش قلیفسن بولم یاراتگنگه التجو قلیب قزالاقنینگ آتاونسینی تیزراق تاپشینگلرنی سورایمن پروردگار پناه دسترسن سیزلر نمه دیسیزلر تنگره رمگه شرفلر بولسن دیسیزلر مه تنگره رمگه شرفلر بولسن جده ساز یورین جناب همه سیزنه دیب بولده اگر مونین اویمزدن خیده مگن ایزده پاوان کت مگن بولرده سیزنه دیب اوشنه قنگه کنگرسیزدیکی اوچرده ایند بر ایلاجنه قلین من نمیم قلالردم اگر سیز ایلاجنه تاپ مسنگیز اونده میرم پاکستانگه کت امن نمه اوی خدایم ای ویزه سیز کت امن بونو باشقه تا قول میمن یروشکی هم نفس آلشکی هم خلاخت بیریبته بلس همه که اومزدن برمز ایال بولشمز کرد با آدملر اکت ارککنه ایزلشیبته اونده اوزین ایال بول قول یخشه اونده سندن سورشسه من اسمم پاوان کمار چطور ویده دیسم دخلیدن کلگنینه خانمانن ایزداشه کنینه ایتسم بیاق رخصت آلب توس قاستدن کرگنینه ایتسم دارم مونی آدملر کلیبته تیز راق یاپن چخنه چشور بول قول تیز راق سل نازیک راق قدم تشله مونی، بیتش نایتسم، قلالسم ما؟ بالا قلگه چشب قلده وقتی مقلمه او قلگه چشده بو ناتوره، الدو بلن یخشلی کرشی بولمیده تلین چکی قابده مه؟ بابده یاپن، کتیک اوز، اوزدن توخته سیه جناب، یاردم کرک مه؟ مایله سیز ماشینه گه چقین، سیزگه یورغازش کرکلیگی نایتکن پایتم ده اوت آلدره سیز
Xo'sh, bo'lyaptimi? Kasalni aniqlash uchun biroz vaqt kerak. Siz mexanikmisiz yoki shifokormi? Janob yurg'azingchi? Muhtaram zot, unga nima qildingiz? Dori berdim. Ana ko'rdingizmi? Qo'yal, bir zumda tuzatibsiz-da. Shunchaki odamlarga yordam berish mening burchim. Katta rahmat. To'xtang, balki sizlarni eltib qo'yarman. Isming nima, qizalog'im? Qizim gapira olmaydi, u tug'ma soqov. Ha, onasi ham bundan ezilayotgan bo'lsa kerak. Singlim, shifokorlar nima deyishyapti? Onasi ham gapira olmaydi. Janob, bu suyak suradigan kasallik. To'g'ri. Taqdirni taqazosi shu ekanda. Ha, afsus. Siz karnaval yo'ligacha borasizmi? Yo'q. Ammo tashvishlanmang, sizni uyingizgacha eltib qo'yaman. Tushunarlimi? Yo'q, janob, avora bo'lmang. Bizni yo'lgacha tashlab qo'ysangiz kifoya. Shunga ham katta rahmat. Askarimga aytaman, sizlarni jipida uyingizga eltib qo'yadi. Xo'sh, nima deysiz? Yaxshimi? Ha, yaxshi. Askar deysizmi? Tushunmadim. Qanday askar? Men shu tuman politsiya boshlig'iman. Bugun dam olish kuni bo'lsa ham, zudlik bilan chaqirishgani uchun kelgandim. Zudlik bilan? Bu yerda hin josusi deydi yurganimish. Ko'raylikcha yaramasni qancha umri qoldi ekan. Chant navob qayerda? Bilmayman. Bilmaysanmi? Xudo haqqi bilmayman. Uni oxirgi marta avtobusdagi josusni ta'qib qilayotganda ko'ruvdim. Unga qo'ng'iroq qilsam telefoni o'chirilgan ekan. Uzr, bilmayman. Urmang, iltimos sizdan. Og'riyapti axir. Qani, o'z telefoningdan ko'z oldimda qo'ng'iroq qil. Raqam terdim. O'chirilgan. Yuringlar. Bu oxirgi bekat. Odamlarim sizni manzilingizga eltib qo'yishadi. Sir. Sir, sir, sir. Kelinglar. Hoy, Kosar. Labbay. Bu yoqqa kel. Xo'p bo'ladi. Menga qara, bu bizni obro'li mehmonimiz. U ajoyib mexanik ham. Uni to'g'ri kanavaldagi uyiga olib borib qo'y. Xo'p, sir. Yuringlar. Tashakkur. Aksincha, sizga rahmat. Menga juda ham yordam berdingiz. Balki kirib choy ichib olarsiz. Yo'q, yo'q, rahmat. Biz bora qolaylik. Yuringlar. Ketdik. Ana mashinaga chiqinglar. Ehtiyot bo'l. Yaxshi qolinglar. Xayr. Har soatda unga qo'ng'iroq qilib tur. O'sha yaramas baribir go'shakni oladi-ku. Uyingiz qayerda o'zi? Sal narroqda. Yo'lni bilmaysizmi? Yo'q, shunchaki uzoq yillardan so'ng qaytib kelyapman-da. Ochig'ini aytsam, biz qochib ketib turmush qurganmiz. Shuning uchun ham uning otasini jahli chiqyapti. Ha, buni taqdir deydilar. Ha, yetib keldik mana shu. Shumi? Ha, shu yerda to'xtating. Xudoga shukr, uyingizni topdingiz. Hatto uyingizni ham unutay debsiz. Nima ham derdim, borishuvda. Bakarni chaqiring. Labbay, sir. Markaziy idoradan o'sha josus haqida ma'lumot bormi? Sir, o'sha josusning ismi Yopavan yoki Bajrangi. Shu yerlik jurnalist Chant Naval ham u bilan birga. Sizlarni kuzatib qo'yaman. Yo'q, shart emas. Shu yergacha keltirib qo'yganingiz uchun rahmat. Xayr. Xayr. O'zingizni ehtiyot qiling. Xo'p. Otajon, yaxshimisiz? Kimsiz?
Jahlingiz chiqmasin, qarang, qizingizni olib keldim, nabira qizingizni ham. Qizim, qani, kela qol. Bu qiz kim? Bu yerda nima qilyapsizlar? Meni qizim yo'q. Otajon, ko'chada urushmang. Yuring, uyga kiraylik, ichkarida istagancha baqiravering. Hay, men seni umuman tanimayman axir. Sizni ruxsatingizsiz turmush qurganimizga jahlingiz chiqyaptimi? Uring meni, uring, xohlagancha jazolang, uring, uring. Ey, amakijon, jahlingiz chiqmasin, janob amaki. Uring, istagancha uravering, faqat yuring, uyga kiraylik, yuring. Jahlingiz chiqmasin. Men uni tanimayman. Hay, hay, uyimga bostirib kirishdi. Qo'y yuvar. Bo'pti, hayr. Bo'pti. Qani, kiringlar, tezroq. Yordam beringlar, uyimga bostirib kirishyapti. Bo'pti, hayr. Yaxshi qolinglar. Uni yonida qizcha ham bor, sir. Qizcha deysanmi? Necha yoshda? 5-6 yoshlarda. 5-6 yoshlarda? Qizcha soqov ham ekan. Soqov deysanmi? Ha, sir. Nega menga baqirayapsan? Tez kosarga rasi orqali xabar qil. Amaki. Kimsan? Eshikni ochsangizchi. Nima endi eshikni buzmoqchimisan? Nima kerak? Ha? Nima? Ular qani? Kim? Qizingiz va kuyovingiz. Meni qizim ham kuyovim ham yo'q deb necha marta aytishim kerak? O'zini sizni kuyovingiz va qizingiz deb atagan odamlar qani? Men qayerdan bilaman? Sen ketganingdan keyin ular ham tuyog'ini shiqillatib qolishdi. छोड़ कर फिर तू झुका करके नजर रखना मेरे कांधे पे सर जिंदगी कुछ तो बता जिंदगी अपना पता पढ़ेंगे साथ में कोरा जो पन्ना रह गया एक कांपते से हाथ में थोड़ी शिकायत करना तो थोड़ी शिकायत मैं करूं नाराज बस ना होना तो जिंदगी कुछ तो बता Chand Novob. Pokiston politsiyasiga borsammikin deb o'ylayapman. Balki Pokiston politsiyasi Munini uyini topib berar.
Buni xayolingga ham keltirma. Butun umring qamoqda chirib ketadi. Hech kim qayerdaligini bilmaydi. Politsiya senga o'xshab mayda chudalarga ham qaraydi deb o'ylaysanmi? Ular 1-2 kungina izlashadi, keyin Munini bironta yetimxonaga jo'natishadi. Tushundingmi? Shunday ekan, bormay qo'ya qol. Bunday bo'lishiga yo'l qo'ymayman. Muqaddas xonimonga qasam ichib, Munini uyini topgandan so'nggina ortimga qaytishga va'da qilganman. Men so'zimni ustidan chiqaman. Senga yordam berishning bitta yo'li bor. Televideniye. Televideniye deysanmi? Uncha qiziq voqea emas ekan. Nimalar deyapsiz? Pokistonlik soqov qizchaga hindistonlik odam yashirincha yordamlashyapti, janob. Menimcha bu juda ham qiziq voqea bo'lishi kerak. Sening josus haqidagi afsonang ancha yaxshiroq edi. Unga nima bo'ldi? Sir, u josus emas. Unda gapimiz tugadi. Mayli, xayr. Ha, alo. Alo. Sir, alo. Kechirasiz, bu voqeadan nima foyda? Qizaloq ota-onasini topishidan boshqa foyda yo'q. Ota-onasini topadi? Birodar, biz yangiliklarni sotamiz, tushunarlimi? Biz millionlab odamlarni birlashtiradigan Hazrat Amin shoh ziyoratgohi emasmiz. Bo'pti, xayr. Xudo hafiz. Xayr. Alo. Nafratni sotish oson ish, janob, ammo mehr oqibatni. Hazrat Amin shoh ziyoratgohi qanday joy? U juda ham mashhur muqaddas joy. Aytishlaricha u yerda hammaning orzusi amalga osharmish. Nega unda hali ham u yerga borganimiz yo'q? Nimalar deyapsan? Masjid va ibodatxonalarni ko'rsang, labingga uchuq toshadi-ku. Anavi masjiddan qanday qochganing esingdan chiqdimi? U darvoqni ko'rgandek qo'rqqanding o'zi ham. Hozir Munni uchun har qanday masjidga kirishga tayyorman. Unda tungi avtobusga chiqa qolaylik. Chaqiryapti, chaqiryapti. Komil? Navobchand, xudoga shukr, xavotirlandim, qayerdasiz? Yoningda hech kim yo'qmi? Hech kim yo'q, qayerdasiz? O'sha josus bilanmi? U josus emas ukam, u yaxshi odam. Uni josus deyishgan edi-ku. U yo'qolib qolgan bolani uyini topish uchun kelgan ekan. Mayli, hozir qayerdasiz? Biz Hazrat Amin shoh ziyoratgohiga ketyapmiz. Eshitishimcha u yerda odamlar bir-birini topishar ekan. Mayli, o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr. Tere darbar mein dil tham ke wo aata hai jisko tu chahe ae nabi tu bulata jiski bigdi aaye na hai bhar do jhole meri ya muhammad laut kar main na jaau Sizlar ketaveringlar, men ortingizdan yetib olaman. Qayoqqa bormoqchisiz? Assalomu alaykum. Men Chant Navobman. Bugun sizlarga zaminimizga vizasiz tun qo'ynida chegara ostidagi lahmdan o'tib kelgan ajoyib odam haqida so'zlab bermoqchiman. Uning ismi Bajran. Politsiyachilarga o'xshab men ham uning hin josusi ekanligiga shubha qilmagandim. Endi esa uning hin josusi emasligini aniq bilaman. Unda bu odam kim o'zi?
nega bizni zaminimizga keldi? Unga nima kerak o'zi? Bajrang xuddi biz va siz kabi oddiy odam. Uning Pokistonga kelishdan yagona maqsadi chin insoniy mehr-muhabbatdir. Hindistonda ota-onasidan ajralib qolgan 6 yoshli soqov pokistonlik qizchaga bo'lgan mehr-muhabbat. Bajrangining qarshisida barcha eshiklar yopilgach, u bolani ota-onasi bilan uchrashtirish uchun shu yo'lni tanladi. Barcha telekanallar bu voqeani namoyish etishdan bosh tortishdi. Uni bekorchi narsa deyishdi. Bu voqeadan foyda chiqmasligini aytishdi. Bajrang og'aynimizga qizchani uyini topishida va o'zi eson-omon vatani Hindistonga yetib olishida yordam beringlar. Omon bo'ling. जब तलक तू बना दे ना दिल की दर्ज तेरे न जाए सवाली पर जो ने मेरी ताजदारे मैं तीना लौट कर मैं न जाऊंगा खाली Unga qo'ng'iroq qil. Shu yerda bo'lish kerak. Bo'l tezroq. Ular yaqin qolishdi. Javob bermayapti. Go'shakni ol. Nima? Unga javob ber. Nega? Alo, assalomu alaykum. Chant navob, ishlaringiz joyidami? Ha, joyida. Yaxshi, hozir ziyoratgohdamisiz? Ha, kecha tunda keluvdik. Munni uchun ibodat qildik. Yaxshi, siz hozir qayerdasiz? Hozirmi? Hozir Gujraga ketyapmiz. Ketdingizmi? Gujraga ketdingizmi? Ha, mayli, tushunarli. Yaxshi, keyinroq qo'ng'iroq qilaman. Xayr. O'zingizni ehtiyot qiling. Babajon. Buni qarang, birodar. Oxir aldadingiz-a? Qachon aldadim? Meni majburladingiz-ku? Nima? Televizorda Mahob Xoratni ko'rmaganmisiz? Kinomi? Jangari kinom? Agar shu qizchani tanisangiz, iltimos telefon raqamingizni veb-saytimizda qoldiring. Bu Chant Navob edi. Omon bo'ling. Ikkovingiz haqingizdagi videoni ham joyladim. Internet qudratli narsa, birodar.
Birontasi raqam qoldirdimi? Hali kam odam ko'rishga ulgurdi, tez orada ko'pchilik ko'radi. Muni, ko'rishni istaysanmi? Rostana? Bunda orqaga qaytaraman. Iltimos, chetroq qo'ting. Assalomu alaykum. Nima gap, Muni? Nimani ko'rib qolding? Orqaga qaytar. Nima gap, Muni? To'xtat. Tinchlikmi? Uni taniysanmi? U seni oyingmi? Orqaga qaytar. Chant, ayol avtobusdan tushdi. O'sha avtobus qachon keldi? Taxminan 8:30larda. 8:30dagi o'sha avtobus qayerdan kelishini aniqla. Keldi, keldi. Birodar, keldi. Oy, do'stim, bu avtobus qayerdan kelyapti? Qayoqqa bormoqchisiz? U qayerdan kelganini bilmoqchimiz. Siz ham g'alati odam ekansiz u. G'alatimi yo yo'qmi ishingiz bo'lmasin, ayting, avtobus qayerdan kelyapti? Jahonoboddan. Muni, seni qishlog'ing Jahonobod deb ataladimi? Undan oldin Husayn da to'xtaydi. Husaynmi? Undan oldin Karimobodda to'xtaydi. Karimobodmi? Undan oldinchi? Sultonpurda. Sultonpurmi? Muni, u Sultonpurdan ekan, topdik. Muni Sultonpurdan ekan. U Sultonpurda yashar ekan. Sultonpur. Ser. Mana bu videoni ko'ring. Bu Chan Navobning internetga joylagan videosi-ku. Bu ziyoratgoh emas-ku. Ular Gujraga ketishmabdi. Biz barcha do'konlarni, bozorlarni tekshirib chiqdik, ularni topa olmadik. Bo'pti, shu videoni barcha politsiya bo'linmalariga jo'nat. Har bir mashinani, har bir yuk mashinasini tekshiringlar. Tushunarlimi? Xo'p, ser. Muni, qishlog'ingni ko'rib qoldingmi? Do'stim? Gaplarimni diqqat bilan eshit. To'xta, o't. Tezroq. O'taver. To'xta, o'taver. To'xta. Yech. Yech dedim. Voy, tutinglar uni. Ana u qochyapti. Ushlanglar. Tezroq. Muni. Muni.
देखना ना मर के जा चले जा उड़ के जा तुझे भूल से भी ना लगे नजर नींद तेरी दे जा देर मेरे लिए जा जाके तेरी रात को मिल गए सहर तू जो मिला हो गया मैं काबिल तू जो मिला तो हो गए सब हासिल मुश्किल सही आसा हुई मंजिल क्योंकि तू धड़कन मैं दिल Assalomu alaykum. Men Chant Navobman. Bugun sizlarga zaminimizga vizasiz, tun qo'ynida chegara ostidagi lahmdan o'tib kelgan ajoyib odam haqida so'zlab bermoqchiman. Uning ismi Bajrang. Politsiyachilarga o'xshab men ham uning hind josusi ekanligiga shubha qilmasdim. Endi esa uning hind josusi emasligini aniq bilaman. Unda bu odam kim o'zi? U nega bizning zaminimizga keldi? Unga nima kerak o'zi? Bajrang xuddi biz va siz kabi oddiy odam. Uning Pokistonga kelishdan yagona maqsadi chin insoniy mehr-muhabbatdir. Hindistonda ota-onasidan ajralib qolgan 6 yoshli soqov pokistonlik qizchaga bo'lgan mehr-muhabbat. Bajrangining qarshisida barcha eshiklar yopilgach, u bolani ota-onasi bilan uchrashtirish uchun shu yo'lni tanladi. Barcha telekanallar bu voqeani namoyish etishdan bosh tortishdi. Uni bekorchi narsa deyishdi. Bu voqeadan foyda chiqmasligini aytishdi. Bajrang og'aynimizga qizchani uyini topishida va o'zi eson-omon vatani Hindistonga yetib olishda yordam beringlar. Agar shu qizchani tanisangiz, iltimos, telefon raqamingizni veb-saytimizda qoldiring. Bu Chant Navob edi. Bu Chant Navob edi. Tasvirchi Chant Navob. Kashmir. Bu gazetxonlar, muxbirchilar, matbuotchilar, oddiy odamlar nima deb o'ylashlari bilan ishim yo'q. Bizni nazarimizda u hind josusi. Ser, o'sha qizchani ota-onasi uni Hindistonda yo'qolib qolganligini tasdiqlashdi-ku. Ser, Pokistonning oddiy fuqarosi yuragida unga nisbatan mehr paydo bo'lgan. Unda bunday qil. Jurnalist va muxbirlarga u o'zining hind josusi ekanligini tan olganini ayt. O'shanda ko'ramiz bu mehr qayoqqa yo'qolar ekan. Tushunarlimi? Tezda bajar. Odamlaringga ayt, hindlarni ma'lumotlarni tezroq jo'natishsin. Xo'p, sir. Ha, bu qizcha gapira olmasdi. Uni juda yaxshi eslayman. Bu odam qizchani bu yoqqa olib kelgandi. U qizchani yo'qolib qolganini aytgandi. Bas qilinglar. Alo. Dehlidagi bosh boshqarmamiz bu odamni tarjimai holini tekshiribdi. U haqiqatdan ham qizchaga yordam berish uchun bu yoqqa kelmoqchi bo'libdi. Bu odam josus bo'lishi mumkin emas. Janob Hamidxon, kimni kimligini siz hal qilmaysiz, bu meni ishim. Sizning vazifangiz uni iqror bo'lishga majbur qilish. Tushunarlimi? Ha, sir, ammo agar bu ishni uddalay olmasangiz, oldindan aytib qo'ya qoling. Bizni ko'pgina qobiliyatli zobitlarimiz bor. Sizga esa ta'til kerakka o'xshaydi, shekilli.
U qanday qilib bo'lmasin, pavonni qiroriga erishmoqchi. Bir umr shu mamlakatni tinchligi yo'lda xizmat qildim. Ammo agar bu odam agar bu odam butun umrini Pokiston qamoqxonasi panjarasi ortida o'tkazsa, bu mamlakatimizni sharmandalik botqog'iga botiradi. Bunday bo'lishiga aslo yo'l qo'ymayman. Alo? Kim gapiryapti? Janob Hamid? Bu Hamid. Hasir? Ha? Hasir? Ha, rahmat. Jip bo'la qolsin. Jip ma'qulroq. Rahmat, janob. Bo'l, kamerani chiqar. Tezroq chiqar. Sir. Sir, qarang. Bajning voqeasi bo'yicha yangi video paydo bo'pti. Yaxshi, uni axborotga qo'sh. Xo'p, bo'ladi. Rosika opa! Rosika opa! Bajrang og'amizni televizorda ko'rsatishyapti. Bugun pokistonlik jurnalist Pokiston qamoqxonasida o'tirgan Pavan Kumar Chaturvedi haqida yangi videoni internetga joyladi. Pavan Chaturvedi yoki biz bajrang birodar sifatida tanidigan hind yigit hayotini xavf ostiga qo'yib pokistonlik qizchani ota-onasini topish uchun zaminimizga kirib keldi. Bu voqeani ko'proq aylantiringlar. Bajrangi buni nima uchun qilgan dersiz? Pul uchunmi, shuhrat uchunmi, boylik uchunmi? Yo'q. Bajrangi buni chin dildan qildi. Bunday qilganining sababi esa u bizni qizchamizga hind kishining emas, balki mehribon insonning ko'zi bilan qaradi. Afsuski, u ikki mamlakat orasidagi nafratga botib qoldi. Bu nafrat bajrangini hanuzgacha bu mamlakatda xuddi jinoyatchidek yashirinishga majbur qilyapti. Yetar, bu nafratni to'xtataylik. Buni biz ikkala mamlakatning ko'p millionli xalqi qilishimiz kerak. Biz bolalarimizni nafrat emas, mehr-muhabbat ila ulg'aytirishni istaymiz. Kelinglar, birlashamiz va bu nafratga chek qo'yamiz. Kelinglar, ertaga ertalab hammamiz birgalikda Nuruvala o'tkazish joyiga boramiz. Bu qanday bemanilik? Darhol Nuruvala chegaralarini yopib qo'yinglar. Ikkala mamlakatning millionlab odamlari, uchrashing va ishonch hosil qilingki, mening birodarim Bajrang chegarani kesib o'tishiga hech kim xalaqit bera olmaydi. Tasvirchi Komil Yusuf va Chand Navob. Nuruvala, tog' chegara o'tkazish joyi. Chan, birodar, Munni qani? Og'a, siz xonimonga bergan va'dangizni bajardingiz. Munnining ismi endi Shohida. Shohida ota-onasi bilan birga. Shohidami? Ha, Shohida. U Shohida. Pavan, ketdik, ketdik. Ha. Yuringlar. Albatta qaytib kel. Bu safar to'siq ostidan o'tma. Chegaradan viza bilan o'tgin.
va'da beraman. Bajrangi og'a! Bajrangi og'a! Bajrangi og'a! Bajrangi og'a! Yashasin Bajrangi og'a! Yashasin! Bajrangi! To'xta. Darvozani oching. Sir, bizda sizni hibsga olish uchun buyruq bor. Bu odam qizimizni qaytib berish uchun hayotini xavfga qo'ygan bo'lsa-yu, siz hatto darvozani ochishga ham yaramaysizmi? Bilasiz, men bu darvozani ocha olmayman. Mana bu ovozlarni eshityapsizmi? Mana u Pokistonning ovozi. Agar u yaxshi bilan yomonning orasidagi farqni ko'rishayotgan bo'lsa, nega siz ko'rmayapsiz? Siz askarsiz, buni yaxshiroq farqiga borasiz. Bizda buyruq bor, sir. Bu odamni chegarani kesib o'tayotgan paytda to'xtatishimiz kerak. Ammo biz bir nechtagina askarmiz xolos. Sizlar esa minglab kishilik olomonsiz. Meni tushungandirsiz. Bajrangi og'a! Bajrangi og'a! Yashasin! Yashasin! Thank you.
Kyunki tu dhadkan main de.